7 сотых, готовый бизнес. Safarga o'z обзор qiling. Tayyor biznes sotiladi. Buxoro Eko bozor, Калининский поворот. Hozir lokatsiyasini ko'rsatamiz, azizlar. Xo'p, bu ishlab chiqarish sexi 20 ga 4 razmeri va санузел ham bor наружный va yer maydoni, umumiy yer maydoni 30 ga 20. Eko bozorga biza ishlab chiqarish sexi va ofisi. Mana bu ishlab chiqarish joy, umumiy maydoni 100 kvadrat. Lokatsiyasi, azizlar, Eko bozor. To'g'ridan to'g'ri egalarini nomerini qo'yib o'tamiz. Telefon qiling.